Assalomu alaykum, aziz teletomoshabinlar. Har ishda chaqqon kichkintoylar. Zukko bolajon ko'rsatuvi yana efirda. Hozir bugungi ko'rsatuvimiz ishtirokchilari bilan tanishib olsak. Marhamat, birinchi ishtirokchi, o'zingizni tanishtiring. Men O'razimbetova Aynura, 19-chi sonli maktabning 4-A sinfida o'qiyman. Men Amudaryo tumani 19-chi sonli maktabning 4-A sinf o'quvchisi Jembayeva Aydana bo'laman. Men Safarbayeva Marvarid, Amudaryo tumani 19-chi sonli maktabning 4-A sinf o'quvchisi bo'laman. Men Amudaryo tumani 19-chi sonli maktabning 4-A sinf o'quvchisi Xudoyor Behruz bo'laman. Mana ishtirokchilarimiz bilan ham tanishib oldik. Endi esa shartlarimiz bilan tanishtirib o'taman. Birinchi shartimiz maqolni davom ettiring deb nomlanadi. Ikkinchi shartimiz so'z ichidan so'z topish. Uchinchi shartimiz krossord yechish. To'rtinchi shartimiz kim epchilo kim chaqqon deb nomlanadi. Ishtirokchilar tayyormisiz? Unday bo'lsa boshladik. Hozir men har biringizga 3-tadan maqol o'qib eshittiraman. Sizlar esa davom ettirishingiz kerak bo'ladi. Birinchi ishtirokchi, tayyormisiz? Diqqat bilan tinglang. Bahorgi harakat, kuzgi barakat. Vaqt tog'ni emirar, suv toshni kemirar. Bozordan qolgan bir kun qolar, ekishdan qolgan bir yil qolar. Birinchi ishtirokchimiz 3-ta maqomni davom ettirib 6 balni qo'lga kiritdi. Ikkinchi ishtirokchi diqqat bilan tinglang. Dangasaga ish buyursang, senga aql o'rgatadi. To'g'ri. Mashaqqatsiz baxt kelmas. Mehnatsiz rohat kelmas. To'g'ri. Bir kun tuz ichgan joyga 40 kun salom ber. To'g'ri. Ikkinchi ishtirokchimiz ham 3-ta maqolga to'g'ri javob berib 6 balni qo'lga kiritdi. Uchinchi ishtirokchi tayyormisiz? Bir kun burun sochsang, hafta burun o'rasan. To'g'ri. Aytgan joyga erinma, aytmagan joyga ko'rinma. To'g'ri. Gap bilan shoshma, ish bilan shosh. To'g'ri. Uchinchi ishtirokchimiz ham 3-ta maqolga to'g'ri javob berib 6 balni qo'lga kiritdi. 4-chi ishtirokchi tayyormisiz? Oltin o'tda bilinar, odam mehnatda bilinar. To'g'ri. Mehnat etsang erinmay. To'yar qorning tilanmay. Daraxt yaprog'i bilan ko'rkam, odam mehnati bilan. To'g'ri. Mana birinchi shartimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Endi ishtirokchilar to'plagan ballar bilan tanishtirib o'taman. Birinchi shartimizda birinchi ishtirokchimiz 3-ta maqolni davom ettirib 6 balni qo'lga kiritdi. Ikkinchi ishtirokchimiz 3-ta maqolni to'g'ri davom ettirib 6 ball to'pladi. Uchinchi ishtirokchimiz ham 3-ta maqolni to'g'ri davom ettirib 6 balni qo'lga kiritdi. 4-chi ishtirokchimiz esa 2-ta maqolni to'g'ri davom ettirib 4 balni qo'lga kiritdi. Navbat 2-chi shartga. Ikkinchi shartimiz so'z ichidan so'z topish. Hozir hammangizga bir xil so'zlar berilgan. Shu so'zlardan so'z topishingiz kerak bo'ladi. Bu so'z mashina sozlik so'zi. Ishtirokchilar, shartimiz tushunarlimi? Ha. Unday bo'lsa, vaqt ketdi.
Иштирокчилар, вақтимиз тугади. Энди эса ёзган сўзларингизни текшириб кўрамиз. Ҳозир биринчи иштирокчимиз ёзган сўзларни текшириб кўрамиз. Машина, тўғри, соз, тўғри, насос, тўғри, мош, тўғри, шаш, тўғри, мос, тўғри, мана, тўғри, ана, тўғри, масала, тўғри, асал, тўғри, масал, тўғри, шиша, тўғри, оша, тўғри, сиз, тўғри, ин, тўғри, она, тўғри, шинни, тўғри, алик, тўғри, салом, тўғри, сокин, тўғри, манан, тўғри, сол, тўғри, ош, тўғри. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Birinchi ishtirokchimiz 23 ta so'z topib, 23 ballni qo'lga kiritdi. Endi ikkinchi ishtirokchimizning yozgan so'zlarini tekshirib ko'ramiz. Mashina to'g'ri, in to'g'ri, soz to'g'ri, ana to'g'ri, mana to'g'ri, osh to'g'ri, nina to'g'ri, shim to'g'ri, is to'g'ri, oz to'g'ri, shisha to'g'ri, lola to'g'ri, siz to'g'ri, ish to'g'ri, nana xato, non to'g'ri, ozmoz to'g'ri, moz to'g'ri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ikkinchi ishtirokchimiz 17 ta so'z topib, 17 ballni qo'lga kiritdi. Endi 3-chi ishtirokchining yozgan so'zlarini tekshirib ko'ramiz. Mashina to'g'ri, soz to'g'ri, mosh to'g'ri, in to'g'ri, asos to'g'ri, shim to'g'ri, mana to'g'ri, masozlik, nasozlik to'g'ri, kaklik to'g'ri, non to'g'ri, shina buni hisoblamaymiz, siz to'g'ri, ana to'g'ri, ona to'g'ri, manali bu xato, bizda tutuq belgisi yo'q, shisha to'g'ri, son to'g'ri, zolim to'g'ri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 3-chi ishtirokchimiz 16 ta so'z topib, 16 ballni qo'lga kiritdi. Endi 4-chi ishtirokchining yozgan so'zlarini tekshirib ko'ramiz. Mashina to'g'ri, soz to'g'ri, in to'g'ri, kon to'g'ri, nok to'g'ri, ish to'g'ri, oz to'g'ri, kam to'g'ri, shim to'g'ri, siz to'g'ri, sizni to'g'ri, ikki to'g'ri, non to'g'ri, ona to'g'ri, aka to'g'ri, nina to'g'ri, mosh to'g'ri, ana to'g'ri, ism to'g'ri, asos to'g'ri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 4-chi ishtirokchimiz 20 ta so'z topib, 20 ballni qo'lga kiritdi. Mana, 2-chi shartimiz ham nihoyasiga yetdi. Navbat 3-chi shartga.
Üçüncü şartımız krossord yetişiş. Hazır oldingizda turgan krossordni 5 daqiqa davomida yetishingiz kerak bo'ladi. Tayyor bo'lsangiz, vaqt ketdi. Ishtirokchilar, vaqtimiz tugadi. Endi esa yozgan so'zlaringizni tekshirib ko'ramiz. Hozir birinchi ishtirokchimizning yozgan so'zlarini tekshirib ko'ramiz. Rang: moviy, to'g'ri. Toza so'zining o'xshashi: ozoda, to'g'ri. Tumanimiz nomi: Amudaryo, to'g'ri. Olma duo ol, oltin olma duo ol, to'g'ri. Sabzini yaxshi ko'ruvchi hayvon: quyon, to'g'ri. Harbiy xizmatdagi odam: askar, to'g'ri. Birinchi sinflar o'qiydigan kitob: alifbo, to'g'ri. Har xil narsalar sotiladigan joy: do'kon, to'g'ri. Son: 40, to'g'ri. Yolg'on emas: rost, to'g'ri. Juft emas: faq, to'g'ri. Rasm chizish quroli: qalam, to'g'ri. Birinchi ishtirokchimiz barcha so'zlarni to'g'ri topib, 5 ball to'pladi. Endi ikkinchi ishtirokchimizning yozgan so'zlarini tekshirib ko'ramiz. Rang: moviy, to'g'ri. Toza so'zining o'xshashi: ozoda, to'g'ri. Tumanimiz nomi: Amdaryo, to'g'ri. Oltin olma duo ol, to'g'ri. Sabzini yaxshi ko'ruvchi hayvon: quyon, to'g'ri. Harbiy xizmatdagi odam: askar, to'g'ri. Birinchi sinfda o'qiydigan kitob: alifbo, to'g'ri. Har xil narsalar sotiladigan joy: do'kon, to'g'ri. Son: 6. 6 emas, 40. Yolg'on emas, rost, to'g'ri. Juft emas, son, xato. Bu toq bo'ladi. Rasm chizish quroli: qalam, to'g'ri. Ikkinchi ishtirokchimiz ikkita so'zni xato topib, 4 ballni qo'lga kiritdi. Endi esa uchinchi ishtirokchining yozgan so'zlarini tekshirib ko'ramiz. Rang: moviy, to'g'ri. Toza so'zining o'xshashi: oppoq emas, ozoda bo'ladi. Bu xato. Tumanimiz nomi: Amudaryo. Oltin olma duo ol, to'g'ri. Sabzini yaxshi ko'ruvchi hayvon: quyon. Harbiy xizmatdagi odam: buni topa olmabsiz. Birinchi sinflar o'qiydigan kitob: alifbo, to'g'ri. Har xil narsalar sotiladigan joy: do'kon, to'g'ri. Son: 6 emas, 40 bo'ladi. Xato. Yolg'on emas,
Рас, тогры. Джуфт эмас, так, тогры. Расым чизыш куралы, калам, тогры. Учинчий штрокчимыз учта сөзіна хата топып, торт балына топляды. Инди са тортынчий штрокчимыз мезген сөзлерні текшеріп көрамыз. Рэйн мавый тогры. Таза сөзінің оқшашы азады тогры. Туманымыз намы Амадария тогры. Алтын алма дуа ал тогры. Сабзын яқш көруча хайван куян тогры. Харби қызматтаги адам аскер тогры. Бірінші сыныптар оқиған кітап алиф би тогры. Хар хил нәрселер сатыладыган жой дукан тогры. Сан топылмаган. Ялған емас рас тогры. Жуфт емас так тогры. Расым чизиш куралы калам тогры. Төртінші иштирокчимиз битта сўзни хато топиб 5 бални қўлга киритди. Mana uchinchi shartimiz ham nihoyasiga yetdi. Endi navbat to'rtinchi shartga. To'rtinchi shartimiz kim epchilu kim chaqqon deb nomlanadi. Hozir kursichalar atrofda musiqa sadosida aylanishingiz kerak bo'ladi. Musiqa to'xtashi bilan kursichaga o'tirasiz. O'tirolmay qolgan ishtirokchi shartimizni tark etadi. Oxirda qolgan ishtirokchiga 2 balni beramiz. Ishtirokchilar, tayyor bo'lsangiz, boshladik. Shartimizni 3-chi ishtirokchi tark etadi. Qolgan 3-ta ishtirokchi bilan o'yinimizni davom etamiz. O'yinimizni 4-chi ishtirokchimiz tark etadi. Qolgan 2-ta ishtirokchi bilan o'yinimizni davom etamiz. Shartimizni 1-chi ishtirokchimiz tark etadi. Bu shartimizda g'olib 2-chi ishtirokchi. Unga 2 ball beramiz. Bugungi musobaqamizda 1-chi ishtirokchimiz Aynora 34 ball to'pladi. 2-chi ishtirokchimiz Aydana 29 ball to'pladi. 3-chi ishtirokchimiz Marvarid 26 ball to'pladi. 4-chi ishtirokchimiz Behruz 29 ball to'pladi. Bugungi ko'rsatuvimizda 1-chi ishtirokchimiz Aynora 34 ball to'plab, ko'rsatuvimiz g'olibi bo'ldi. Qolgan ishtirokchilar, sizlar aslo xafa bo'lmang. Ko'rsatuvimizning keyingi sonlarida qatnashib, g'olib bo'lishingiz mumkin. Ko'rsatuvimizda faol ishtirok etganingiz uchun ushbu sovg'alar bilan taqdirlaymiz. Shuning bilan ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Ko'rsatuvimizni tasvirga olishda yaqindan yordam bergan Ammo Quyoshi bog'cha ma'muriyatiga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Agar siz ham ko'rsatuvimizda ishtirok etishni xohlasangiz, quyidagi telefon raqamimizga murojaat qilishingiz mumkin.
Ko'rishguncha, xayr.